Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Diorbeck official. Bugun sizlarga mana bu prevyuda ko'rib turganingizdek istoriyalarga shunaqa tekstda iPhone 2 o'xshagan tekstda yozishni o'rgataman. Videoni boshlashdan oldin videoga like bosing hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. This could be us. So back to what I was saying. Could be us. Buning uchun bizga bitta fayl kerak bo'ladi. iOS pack nomli ushbu faylni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Ushbu joydan skachatib olib, 3 ta nuqtani bosib, save to downloadni bosamiz. Saqlanib qilib bo'lganimizdan keyin mo'y faylga kiramiz. Bu yerdan download papkasiga o'tib, Telegram papkasiga kiramiz. Ushbu joydan arxivni bosib turib, izlash degan joyini bosamiz. Fayl parol bilan himoyalangan. Videoni oxirigacha ko'ring. Parol video davomida ko'rsatilgan. Arxivimizdan chiqazib bo'lganimizdan keyin uning ichiga kiramiz. Bu yerdan Pixel Lab nomli programmani o'rnatib olamiz. Programmani ustun qilib bo'lganimizdan keyin uning ichiga kiramiz. Ushbu joydan ruchkani bosib turib, tekstimizni o'chirib, o'zimizga kerakli bo'lgan tekstni yozamiz. Va OK'ni bosamiz. Men ko'rib turganingizdek, men smayliklarim Androidniki oddiy, iPhone 2 emas. Ushbu joydan pastki bo'limni ikkinchi qatordan A degan joyga o'tamiz. Va mana shu joydan o'tkazib turib, font degan joyga kiramiz va ushbu joydan My Fontsga o'tib, T+ ni bosamiz. Ushbu joydan arxivimizdan chiqazib olgan joyga kiramiz. Download, ya'ni Telegram iOS pack va ushbu joyga ikkita shriftni qo'shib olamiz. Bu yerdan birinchi turganni bosamiz. Undan keyin yaqinlashtirib smaylikka olib borganimizdan keyin iOS 16 shriftini bosamiz. Ko'rib turganingizdek smayliklarimiz iPhone 2 o'zgardi. Ushbu joydan keyin background degan joyga kiramiz. Bu yerdagi funksiyani yoqib qo'yamiz. Pastroqqa tushsak, u ranglarni ham o'zgartirishimiz mumkin. Bu yerda birinchi turgan qatorda to'rt qilamiz. Keyin ikkinchi turgan joyda uni ham 4 qilamiz. Uchinchidagini 5, to'rtinchidagi -18, 20, 19, ya'ni o'ziga to'g'ri shunaqa qilib moslab qo'yamiz. Mana tekstimiz ham tayyor. Bu yerdan o'zimizga xohlagan rangni qo'yishimiz ham mumkin. Backgrounddagi rangni oq qildik va tekstimiz rangini qora qilamiz. Endi bu joydan pastki bo'limdan 4-qatorga o'tamiz. Bu yerdan transparent degan joyni bosamiz. Orqa fonimiz olib tashlanadi shunda. Keyin saqlanishni bosamiz. Save as image va bu joydan ultrani belgilaymiz va save to gallery ni bosamiz. Endi men sizlarga hozir bitta lifehackni o'rgataman. Sizlarning xayolingizga bu kelishi mumkin. Har safar shunaqa qilib sozlab, programmaga kirganimda har safar shunaqa qilib yozib o'tiraman deb o'ylaysizmi? Bu aslo noto'g'ri. Sizlarga bitta narsani o'rgataman.
Mana shunaqa qilib saqlanib bo'lganimizdan keyin shu nuqtani bosib open PLP faylni bosamiz. Ko'rganingizdek, bizni oldin yozgan tekstimiz ushbu joyda chiqib turibdi va bemalol uni o'zgartirib, yana boshqatdan saqlanib qilib, bemalol istiyoralarimizga qo'ysak bo'ladi. Agar sizda shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, buni bemalol A degan joydan boshdan font degan joyga kirib, shiftni boshdan belgilab olamiz va haligidek iOS malikka o'tib turib, yana iOS notini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, hammasi o'ziga keldi. Ushbu joyda yana to'g'rilaydigan joylarimiz ham to'g'rilab olishimiz mumkin. Va save as image ni bosib saqlanib qilishimiz mumkin. Shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosing hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bundan foydali videoroliklar hali oldinda.